Kimlerdir yani ki? Bir de karang de. Mana bir yerde men her zaman aytaman, doğru notor degen narsaga biz e'tibor bermaymiz çünkü doğru notor biz ayta olmaymiz sababi bizda bunaqa ma'lumot yo'q. Doğru ayta olmaymiz mana ma'lumot ko'ra 11 milliondan 40tamiz bo'lib turib, qaysi yuzimiz bilan bizdek to'g'ri deb ayta olamiz endi. Shuni bilsak-da, agar chin dildan qabul qilgan bo'lsangiz mana faktni, qabul qilsangiz bundan keyin meni fikrim to'g'ri deyishga shoshmaysiz endi. Desangiz ham bilib turasiz ichingizda. To'g'ri bo'lsa mumkin deb turasiz agar. Chin dildan qabul qilgan bo'lsangiz, qabul qilmagan bo'lsangiz to'g'ri talashingiz mumkin. Bu 11 milliard degani mana inson sezgi organlari orqali 5ta sezgi organlari umuman shu ongi 1 sekundda shuncha ma'lumot qabul qiladi. 11 million bit sekund degan bitta olimni hisoblash bo'yicha. Sekundiga 11 million bit. Qabul qilamiz. Ko'zimiz, his qilish, eshitish hammasini olganda 11 million bit deyapti. 1 sekund shuncha ma'lumot keladi bizga. Ongli ravishda biz faqatgina 40 bit sekund ma'lumotni bunday ushlab turamiz ongimizni ko'ra olamiz. Diqqatni shunga qaratilgan bo'ladi. Mana hozir sezayotganimiz, eshitayotganimiz shuni ha. Endi qarang, 11 milliondan bo'lsa mana bu. Bu 40 ta mana bitta ignadek gapda. Biz xuddiki filni ustunni ushlab turibmizda, oyoq ushlab turibmizda. Dumidagi bitta junini ushlab. Ha. Bitta qilini ushlab turibmizda, men fil haqida to'liq tasavvurga egaman deyapmiz. Tushunasizmi? Men o'sha bitta qilini ushlab turib, men fil haqida hammasini bilaman deyapmizda. Rost bilmas ekanmiz, endi to'g'ri notor degan so'zni olib tashlaymizda. O'sha qarashim menga hozir foyda keltiryaptimi? Foyda keltirgan bo'lsa gaziga bosavering. U siz uchun to'g'ri notorning ahamiyati muhimi foyda keltiryapti. Har taraflama. Agar zarar keltirgan bo'lsa, uni to'g'ri deb ushlashingizda nima farq bor? Bar notorlik aniq mana bilik. Mana informatsiyani olsangiz, qalbingizni qabul qilsangiz, keyin foyda yoki zararlarga tekshirib ko'rsangiz, shu nisbatan bitta yo'l bo'ladi sizga. Foyda bermayotgan bo'lsa ketishingiz kerak bo'ladi. Endi miyangizda shunki yo'q boshqacha yo'l bo'lishi mumkin emas mumkin. Buni isbot sizga shoshmay turishingiz kerak. Misol keltirib qoldi. Matematik tomonda ko'pchilik bu narsa inkorpus harakat qiladi. Masalan 1 plus 1 2 deb hisoblashadi. Haqiqatda formulada hamma tomonda hamma o'rganib qo'yganmiz 1 plus 1 2 deb. Lekin agar bu narsa haqiqatda ma'noda foyda yoki ziyon tomonida qarasak, birda agar natural gap o'tadigan bo'lsak, nelik ikkita mesela bir bitta nomini ikkita nomga qo'shadi. Mesela nomni o'zi ham birda o'zini to'liq yaxlib tashkil qilmaydi-da. 9999 bo'lishi mumkin-da. Yoki bir-biridan bir-biridan ikkalasi har doim teng ikki bo'lmaydi degan mazmunni keltirib chiqarishi mumkin. Demoqchi bo'lgan, bu ham to'g'ri deganda albatta noto'g'ri bo'lishi mumkin ekan. Shunday yaxlib deganda. Mana misol. Bu Amerikada 4-chi o'rinda turadigan bitta universitet bor. Amerikaning top 10 ta universitetida hammasida chasni universitet turadi. Bu universitet public university, davlatniki. University of Berkeley degan haliga. O'sha universitetda 100 yillar oldin, taxminan 1939 Bernard Danzig degan talaba bo'ladi. Buni ko'pchilik eshitgan, TikTokga alohida video qilib qo'yadim, esingizda bo'lsa. Xullas, matematika, oliy matematika darsi bo'ladi bu. Keyin domla ikkita masalani yozadi doskaga, keyin bolalarga aytadi, matematika tarixida hali hech kim bu masalani yechilmagan deydi. U odam uxlab qolgan bola kutubxonada, kechikib keladi, keladi 10 minut qolganda, keyin zvonok chalingan payt, "Ey" deydi, "Domla egasi ber" deydi, yozadi. Yozib uyga borib yechib boshlaydi. Birinchisini bir hafta yechadi-da. Shunaqa doimsa domla bo'ladimi, lekin odam qiynab qo'ydi-ku deydi. İkincisi yechalmaydi, keladi-da ustoz dedi, mana bittasini zo'rg'a yechdim, ikkinchisi yechalmadi. Nima qilsangiz, holing otib tashlang deganday gapiradi. Domlasi qarab turib, "Oz nima qilganingni bilasanmi?" dedi, "Yo'q" desa. "Sen matematika tarixida yechilmagan masalani yechib qo'yding-ku" dedi. "Qanday qilding?" desam, haliga aytadi-yu. "Kim xopanda?" dedi. "Bilmasam" dedi. "Yegim keldi, chiqdim" dedi, shuka. Ya'ni hozir oxirgi 3-4 minutda men olgan insight biz o'zimizga o'zimiz chegara qo'yamiz ekanda. Shunday.